Obunachilar, hammalaringga bugungi kun xayrli bo'lsin, akalar. Yana bugungi съёмка mizga yana men har doimgidek mana shu Yana kanalga arzonidan. Arzonidan keldi, yana chiqaryapmiz. Xo'p, kecha ham ikki parta chiqardi, ikki parta xudo xohlasa bir pasda sotildi. Chunki arzon chiqargandik. Bugun ham arzon chiqaramiz. Xudo xohlasa sizlar istaganday narx bo'ladi, akalar. Bugun Mana ham shu kanalga yangi ko'ryapti turganlar bittadan obuna tugmachasini bosib, like bosib, kommentariyaga otangga rahmat yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa ozgina ketgan vaqtlaringga achinmaysizlar, narxini ham chiroyli qilib chiqarib beramiz. Akajon, qo'ylar. Mana akalar, ikkinchi partiyaga xudo xohlasa 2025 da yangi barralardan ikki dona ekan. Islomjon aka, endi bular qo'chqor sog'lig'imi, qanaqa? Qo'chqor sog'liq, akajon, o'sha tozasidan so'ragan obunachilarimizga. Jonivorlar. Zo'ridan boqaman. Biri qo'chqor, legendasidan deganlar. Biri sovliq. Biri qo'chqor, biri sovliq. Jonivor turishlarini qarang. Mana shunisi qo'chqor, Akmalxon. Shunisi qo'chqor, Narigisi narigisi sovliq. Sovliq. Ikkalasi ham tikka dumba, oyoq qo'li uzun, kelajagiga bor ko'chat narsalar. Jonivorlar turishlarini qarang mana akalar. Havasga boqaman. Qo'chqorni qarang. Festivalga olib chiqadigan qo'zi bo'ladi, xudo xohlasa katta bo'lsa ham. Jonivorlar. O'ta go'zal variantlardan ekan, xudo xohlasa obunachilar tavsiya qilamiz. Xudo xohlasa katta bo'lib ketadigan variantlardan ekan. Birinchi telefon qilganda obunachinglar xudo xohlasa bu qo'yadi. Dumbalarni qarang akalar, tikka ayri dumbadan. Islomjon aka, bularni yosh oyliklari qanaqa? Akmalxon, o'sha 2,5 oylik atrofida. 2,5 oylik atrofida. Jonivorlar. Bo'ylari nechiga beramiz? Bo'ylarini o'sha Akmalxon 70, 65 atrofida olishaveradi. 65 ga olishaversin, ha? 65 ga olishaversin. 65 ga olishaveradi xudo xohlasa. Bular anaqa o'smay qoladi, yemaydi emas, sutga to'ygan narsalar, yem hasharati. Yeb ichishga garantiyalari bor, ha? To'xtatmaydi. Yeb ichishlariga. Ha, bir haftaga garantiyasi. Bir haftaga o'ylanmasdan garantiyalar bor. Qo'chqor turishini qarang. Jonivor. Havasga boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz obunachilar. Shoshilib balog'a chiqaramiz. Mana akalar, qisir sovliq chiqardik. Endi mana barralariga ham o'ta zo'rlaridan xudo xohlasa havasga boqaman deganlarga. Kimga shunaqasidan kerak bo'lsa obunachilar, Kamdan kam keladigan varianti, Akmaljon. Mana obunachilar, qo'ylarimizni holatlari ham o'ta zo'r, mana yurishlari ham o'ta dahshat. Qo'ylarimizni holatlari ham o'ta zo'r ekan. Islomjon aka, endi buni hamma ma'lumotini berdingiz. Endi buni hamma narxi qiziqyapti. Bular narxi ish qilib so'mda-ya. Akmalxon, bizda so'mda ham xudo xohlasa, dollarda kelsa ham yengil qilib so'mda chiqaramiz u. Dollarda kelsa ham so'mda chiqaraverasiz siz. Ha. Xudo xohlasa Jonivorlar. Bo'ldi. Narxi nechi pul deysiz? Qani bizga qarangchi. Dangalini gapiring. Mana yana 200 ming so'mdan beraman, Akmalxon. 3 million 200 ming so'mdan. 3 million 200 ming so'mdan Samarqandga доставка si bilan. 3 million 200 dan доставка da Samarqandgachami? Telefon qilgan odamni ishi bitadi 3 million 200 ming so'm. Xayri ham bormi? Hech kim aytganiga sotmagan, telefon qilgan odamga xayri ham bor. Keyinchi qani bir savdolashchi. 2 million. Ey, 2 million 800 dan. Bular ham ketaolsinchi. Har doim shunaqa qilasizda. 2 million 800 dan. Yo'q, Akmalxon, 2 million 800 dan. Yo, o'ylanma, o'ylanma. O'zingiz ham bilasiz. Yo'q, na o'ylanib qolmang. O'ylanish emas, Akmaljon, mayda chuda emas. 2 million emas, 3 million 100 ming so'mdan доставка sini qilib Biz ham 100 mingdan qo'shamiz. Martga martmiz. Martga martmisiz? Ha. 3 million so'mdan ketaveradi mana, Akmaljon. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Доставка lar, Martmisiz? Доставка lar qayergacha, доставка lar? Доставка si Toshkentgacha. Samarqandgacha. Samarqandgacha bo'ldi gap u. 3 million so'mdan telefon qilgan odamni ishi bitadi. E, joning sog' bo'lsin. Obunachilar, 3 million so'mdan biri qo'chqor, biri sovliq. Agar shunaqasini 3 milliondan pastda chiqarsa, yana 100 mingni o'tib beraman. Ya'ni shunaqasini 3 milliondan pastda chiqarsa. Shunaqa qo'ydi 3 millionni pastda chiqarayotgan odam bo'lsa, yana 100 ming so'mdan tushib beraveraman. Obunachilar, shoshilib aloqaga chiqaveramiz. Bunaqalar juda noyob variantlardan, juda kamdan kam kelyapti. 3 million so'mdan доставка lar Toshkentgacha. Islomjon aka, bundan keyin yana bormi? Bor, Akmalxon, bir dona bor. Yana bor. Obunachilar, bu ikkinchi partiya, biz uchinchi partiyani ko'rsatamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Mana obunachilar, yana barralardan so'raganda, yana ham bulardonlardan so'raganlarga. Bu safar Hech kim emas, Akmalxon, birinchi, ikkinchi partiya qo'ydi. Jonivorlar bu safariga mana bir 3 4 ta 4 dona. Islomga qo'chqor sovliq. Uchta kashtan, bitta arashan qo'chqor. Hozir o'shanda hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Jonivorlar. Hammasi qo'chqor. Qo'chqor, yuzlari ham o'ta tiniq variantlardan. Ko'zim bilan buni. Ha, hammasi qo'chqor. Bo'ylari nechi, bo'ylari? 65 ta. 65. Jonivorlar. Bitta arashan, 3 dona kashtanidan. Mana akalar, Hammasi sorti bor, tiniq narsalar. O'ta zo'r variantlardan ekan, xudo xohlasa. Общем arzon. Havasga boqadigan narsalar ekan. Yoshlarichi, yoshlari? Ular shu 2,5-3 oylik qo'zilar, olgan sutga to'ygan. 2,5-3 oylik atrofidagi qo'zilar, jonivorlar. Aksariyat ana obunachilar, quloqlari ham butun ekan jonivorlarda. Qo'y bo'lib qolgan, Akmaljon. Quyoshga chiqsa mana yaltillashini bo'ladi Yem obunachilar. hashahtu varillatib yuboradi. Yeb ishlarga garantiyalari bor. Ha, bir haftaga. Bir haftaga o'ylanmasdan garantiyalari bor. Xudo xohlasa. Endi Islomjon aka bo'ladi, videoni cho'zmasdan. Na, ey Islomjon aka. Narxlari qancha, narxlari? Narximi? Tovuqni narxida. Nechi pul? Donasiga aytaymi? Ya hammasiga aytaymi? Bitta bitta ayting. Xohlasangizchi? 2700 dan. 2700 dan hammasi bir joyga. Katta soliq narxi deb qoldi-yu. Akmaljon, ko'chat narsalari u. Hammasini 2,5dan. Yo'q. O'zi Hammasi sizga har 2,5 doim dan. bo'ladigan qilib aytyapman, Akmaljon. Bu safar ham bo'ladigan bo'lib Siz chiqadi. obunachilaringizga bo'lsin. Biz Bo'ldi. xursand bo'lamiz. Duo qilib Bu safar ham bo'ladigan bo'lib 2,5dan hammasini bir joyga olishadi. Akmaljon. To'rttasini. 2,5dan unda jo'jani narxi bo'lib qoladi-ku. Akmalxon. Yo'q, keyin 2,5dan. Yo'q, Akmalxon, Obunachilarimiz 2,5dan bor-u, obunachilarimiz, hoji akalarimiz bor, duo qilib boqishadi. Shu hoji akalaringizga Xudo xohlasa, Akmaljon, duo qilishyapti, rahmatni aytishyapti. Gap aytganingizni sotmaysiz, o'tib berasiz. Xayrini qilib beraman, gap yo'q, Akmaljon. 2,5danda. 200 mingni xayrini qilib bersam 800 ming bo'lib ketib qoladi, Akmaljon. 200 mingdan Nechi boshqa pul? ozginada. 50 mingni xayrini qilib beraman. Qanday Hammasiga 50 ming? 200 ming xayrini qilib beraman, Akmalxon. Yo'q. Biz ham 50 mingdan qo'shamiz. Yo'q. Sal kelishtiring. Agar bu narx Bo'ldi, sizniki ham emas, meniki ham emas. Ikkovimiz o'rtada qilamiz. 2 600 dan. Duo qilib qo'yishadi, chiroyli 50 qilib. ming so'mga qaramayman, 2600 da hammasini bir joyga oldim deganga Ha. barakasini bersin. Obunachilar, shoshilib aloqaga chiqaveramiz. Xudo xohlasa 2 600 ming so'mdan. 2 600 ming so'mdan dastlabkilar Samarqandgacha. Samarqandgacha ham bo'ladi ekan. Samarqandgacha dostavkasini qilib beramiz. Bo'ldi. 2 600 ming. Bundan keyingi yana bormi yo shularmi? Akmalxon, bitta o'ta go'zalidan bor oxiri. Akalar, Qo'rqmaydi oxiri partiya, Akmalxon. O o'shani ko'rsatamiz hozir. Videoni ko'rishda davom eting. Obunachilar, so'nggi variantiga qo'ydi o'ta go'zalidan, zo'ridan boqaman deganlarga mana. Tozasidan so'raganlar bormi, Akmalxon, obunachilaringiz ichida? Bor. Легендарный variantida. Горбонос qarang. Qo'chqormi, sovliqmi? Qo'chqorda, Akmalxon, bu erkak. Erkak. Qo'chqorni ham o'ta zo'ridan ekan, Islomjon aka. Xudo xohlasa zo'ridan. O'zi bitta gapda, Разрез ni qarang. o'zi bir dona gapda. Mana akalar. Iliklari baq. Islomjon aka, endi buni ta bo'ylari nechi? Bo'ylari 70. 70 qolsa 70 plyus qolishaveradi. Ha, 75 ham chiqsa kerak, o'lchab ko'rmaganman, Akmalxon. Uzunligi ham uzun ekan, mana obunachilar, uzoqdan ham ko'rsatamiz. Yoshlarichi, yoshlari? Bu yoshlari 4 oylik atrofida bo'lsa kerak. 4 oylik atrofida. Lekin o'ta kelishgan. Quloqlari ikkovi ham butunmi, qani? Bunisi ozgina eni bor, Akmalxon, dalani qo'yda. Dalada yurgan qo'y. Endi qo'yilgan. O'ynab turgan narsa ekan mana. Puli ham bor, o'ziga yarasha bo'ladi, Akmalxon, bu. O'ziga yarasha. Akalar, shoshilib aloqaga chiqib ko'ramiz. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsalaring bor-u, obuna bo'lib qo'yib, laykni bosgan odamdan Alloh rozi bo'lsin. Shu yergacha ko'rgan bo'lsalaring mana. Videoni oxirida, har doimgidek videoni oxirida Islomjon akamiz o'zi aksariyat videoni oxirida chiqyapti bunaqa qo'ylar. Akalar, shuning uchun videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rsalaring mana. Narxlari ham arzon bo'ladi, zo'ridan ham bo'ladi. Naslga boqaman deganlarga. Jonivor to'shlari ham mana akalar. Yaxshi qo'y akalar, sifati zo'r yoqqan bo'lsa bittadan like shunday bosib qo'yinglar. O'ta zo'r, oyoq qo'llar tik narsa ekan. Uzunligini ko'ring buni, uzunligini. Jonivor eni ham o'ta uzun. Qancha maqtasangiz maqtashga arziveradi. Qancha maqtasangiz ham kamda. Shu Mumtoz, chiroyli aka, narsa. tangalni gapiringchi. Narxini bitta Gap narxida eshitaylikchi. To'g'ri. Narxini. Narxi, Akmalxon, $300. Dollardami? $300 bo'ladi degani. Siz obunachilaringizga. Bo'ldi. Siz obunachilaringizga $300. Telefon xayri ham bor. Xayrini o'tib beraman har doimgidek. Bo'ldi. Dastlabkilar Samarqandgacha buniki. Samarqandgacha o'ylanmasdan. O'ylanmasdan. Obunachilar, buni narxini endi bundan buyog'i o'zlari sekin kelishib, telefon qilib, savdolashib, Xudo xohlasa chiroyli qilib chiqarib beradilar, arzon qilib. Bugunga shularmi? Shular, Akmalxon. Obunachilar, Shular. Obunachilar, bugungi shu videolar, videoda qanday kamchilik ketgan bo'lsa uzr so'raymiz. Videoda yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib turaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting.